Nima buzildi, nima g'ichirlayapti? Ovqat yeyapsanmi yana? Zebo, ovqating tayyor bo'ldimi? Devan bo'ldimi, chaqirsam chiqmadingiz? Qanaqa qilib chaqirding? Aka, ovqatga chiqing deb. Unaqa baland gapirma, qo'shni 02 qoladi, Zebo. Kel, bugun san bilan bitta kino ko'ramiz, a? O, nima yeb ko'ramiz, давай. Shuni yemasdan ko'rsak bo'lmaydimi? Man nimadir yemasam kinoni tushunmayman ma'nosiga. Pulitni yema. Zebo, mani dardimni eshitmasang bo'lmaydi. Xullas, xo'jayin bilan chiqisholmaymiz. Oylik past. U ishda ishlab bir ikki so'm orttirib bo'lmaydi. Shunga ishdan ketmoqchiman. Narsa yeyapsanmi? Sanga dardimni aytyapman, eshit. Shunga mashinani sotsak, kreditlar to'lasak, uni ustiga kvartirant pulni so'rab yotibdi. Bu bilan ham bu turishda urushib qolam. Zebo! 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 Bu qiz yana qayerga berkilib narsa yeyotgan bo'lsa, ha? Nima bu? Lapsha bilan kalbasan? Bo'pti, yaxshi o'tir. Umid aka, kelishda marakuya olib keling, yegimiz kelyapti. Bo'ldi. Hozir olib kelaman. Bittasidan biz bolamizga. Qanaqa bolamizga? Ittinu bizaga deb. Yo'q, man o'zimni ichimdagi qurtlarim, bakteriyalarim hammasini erkaydim. Ko'rdingizmi, man faqat o'zim o'ylamayman, ko'pchilik o'ylayman.